Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz. Mana bir santexnika magazinimizga yana bir прилавка mizni bitirib berdik. Oldi ko'rinishidan вешалка berdik oldiga ochib, pastlari mana shu ko'rinishda. Bu tomoni ham bir xil bo'lgan, ikki tomoni bir xil holatda. Tepasiga ham narsalar taklash uchun. Albatta, полка larini o'ziga soya ochib turib, o'rtasidan полный герметичный qilib yuboribdi. Pakartib tozalash kerak ishimizni yanada ochishlik uchun. Ну, o'zimiz uchun обзор qilib olaveryapmiz. Kimga shunaqa ishlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mobilex Time'ga nomerlarimizni описание da yozib qoldiramiz. Mana. Hammaga omad, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.